9 qism. Ikromjon Aslbek oilasining barcha og'irliklarini o'z zimmasiga oldi va uning ishini davom ettirdi. Yarim yildan so'ng u va Mehribonuning dang'illama to'yi bo'lib o'tdi. To'yga Samarqandning hurmatli insonlari yig'ildilar. Bir kun kechki ovqatdan so'ng Ikromjon unga Aslbek bergan qutichani ehtiyotkorlik bilan ochib, ichidagi oq matoni asta ochdi. Unda tushunarsiz tilda yozilgan va kimdir tarjima qilgan qog'ozlar bor edi. Mana ular. Asrlar osha yetib kelgan va otam menga bergan pullarning sirlari, pichirladi u. Yaratganning istagi bilan bu sirlar aynan Ikromjonga berilgan edi. Yozuvlarni qiziqish bilan o'qiy boshladi. Tarjimada Debazir ismli bir odamning qarzlarini qanday qilib to'lagani haqidagi muammolar yozilgan ekan. Keling, ana shu bitkilar bilan biz ham tanishib chiqaylik. Birinchi pergament. Hozir oy to'layotgan vaqtda men Suriyadagi qullikdan qaytib, o'zimning katta miqdordagi qarzlarimni to'lab, qadrdon shahrim Bobulning hurmatli insonlaridan bo'laman deb qaror qabul qilgan Debazir o'zimning ezgu istaklarimni amalga oshirish niyatida qiladigan ishlarim haqidagi yozuvlarni mana shu sopolga yozib qoldirmoqdaman. Donishmand do'stim Matonning maslahatiga amal qilib, men qarzdor odamdan hurmatli insonga aylanmoqchiman. Kamina tuzgan ushbu reja 3 maqsaddan iborat. Mening umidim ularning amalga oshishida. Birinchidan, men kelajakda o'zimning gullab yashnashim haqida o'ylab qo'yishim kerak. Shuning uchun daromadimning 10dan 1 qismini olib qo'yishim va o'z jamg'armam sifatida saqlashim lozim. Maton o'z hamyonida kelajakni o'ylab, oltin va kumush tangalarni saqlovchi inson, hurmatga loyiq oila boshi va shohining sodiq xizmatkoridir deb bejiz aytmagan. Hamyonida atigi bir necha mis tangaga ega bo'lgan inson o'z oilasiga beparvo va shohiga nisbatan ham loqayddir. Hamyoni bo'sh inson o'z oilasiga nisbatan bag'ri tosh va shohiga ham sodiq emas. Chunki uning yuragi berahimdir. Muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lgan odam o'z hamyonida oltinlarning sira tugamasligini ta'minlash kerak. O'shanda uning qalbida oilasiga nisbatan muhabbat va shohiga nisbatan sadoqat barq uradi. Ikkinchidan, mening yonimga qaytgan xotinimni ta'minlashim lozim. Chunki maton mehribon xotini haqida g'amxo'rlik qilish erkak kishiga qo'ygan maqsadi sari kuch va dadillik beradi deb aytadi. Shuning uchun topganlarimning 10dan 7 qismini men uyimiz, kiyim boshimiz, ovqatimiz va hayotimizni zavq shavqqa to'ldiradigan boshqa lazzatlarga sarf qilaman. Lekin sarf xarajatlarimiz belgilangan miqdordan oshmasligini nazorat qilamiz. Kelajakdagi yutuqlarim rejasining muvaffaqiyat siri ana shunda. Men o'zim uchun belgilagan miqdorlar chegarasidan chiqmay yashashim zarur. Ikkinchi pergament. Uchinchidan, men qarzlarimni ishlab topgan pullarim hisobidan to'lashni rejalashtirdim. Shuning uchun har oy to'lgan vaqtda o'z daromadimning 10dan 2 qismini menga ishongan va qarz bergan insonlar orasida taqsimlab beraman. O'shanda belgilangan vaqtda qarzlarim adolatli tarzda to'langan bo'ladi. Men qarz olgan barcha yaqinlarimning nomini yozib qo'yaman. Faxru, to'quvchi, 2 kumush tanga, 6 mis tanga. Sinjar, taxtachi, 1 kumush tanga. Zankar, do'stim, 4 kumush tanga, 7 mis tanga. Askamir, do'stim, 2 kumush tanga, 3 mis tanga. Xarinsir, zargar, 6 kumush tanga, 2 mis tanga. Diyarbekir, otamning do'sti, 4 kumush tanga, 1 mis tanga. Alkaxat, uy egasi, 14 kumush tanga. Maton, savdogar, 9 kumush tanga. Birejik, yer egasi, 1 kumush tanga, 7 mis tanga. 3-chi pergament. Bu insonlardan hammasi bo'lib mening 119 kumush tanga va 140 mis tanga qarzim bor edi. Men ana shuncha pul qarz bo'lganim, ularni to'lashning hech qanday usulini bilmaganim. O'zimning ahmoqligim sababli xotinim ota uyiga ketib qolishga yo'l qo'ydim. O'zim esa boyishning oson yo'llarini qidirib, qadrdon shahrimni tark etdim. Oqibatda kulfatlarga yo'liqib, qullikka sotib yuborildim. Endi maton menga o'z daromadimdan ma'lum qismlarini ajratib, qarzlarimni yopish yo'llarini ko'rsatgach, xiliqlarim naqadar ahmoqligini tushunib yetdim. Shuning uchun men qarz olgan kishilarning yoniga bordim va ularga qarzlarimni to'lashim uchun daromadimdan tashqari hech qanday manbaim yo'qligini,
Daromadimning 10dan 2 qismini qarzimni yopish uchun to'lashga ahd qilganimni tushuntirdim. Faqat ana shuncha to'lashim mumkin. Ko'p emas. Shu bois, agar sabrli bo'lsalar, men vaqt kelib qarzlarim bo'yicha majburiyatlarimni to'la bajaraman. Eng yaqin do'stim deb hisoblagan Ahmar meni nojoiy so'zlar bilan haqoratlay boshladi. Yer egasi Berejik pulga juda muhtoj bo'lgani sababli unga birinchi bo'lib to'lashimni iltimos qildi. Uy egasi Alkaxat, agarda yaqin orada pullarni qaytarib bermasam, menga juda ko'p noxushliklar yetkazishini aytdi. Qolganlar mening taklifimni xayrxohlik bilan qabul qildilar. Shu sababli odam uchun qarzlardan qochib yurgandan ko'ra ularni to'lash osonroq ekanligiga ishonch hosil qilganimdan so'ng, bu ishni tugallashimga yanada ko'proq ishonch va qat'iylikka erishdim. 4-chi pergament. Yana oy to'ldi. Men aniq fikrlar va qat'iylik bilan ishlardim. Mehribon xotinim men qarz olgan kishilar bilan hisob-kitob qilishimda menga dalda berib kelardi. Biz qabul qilgan dono yechim tufayli oxirgi oy ichida Nebatur uchun baquvvat tuyalarni sotib olib, 19 kumush tanga ishlab topdim. Bu pulni o'z rejamga muvofiq taqsimlab chiqdim. Undan bir qismini omonat sifatida olib qo'ydim. 7 qismini xotinim bilan birga kundalik xarajatlar uchun saqlab qo'ydik. Undan 2 qismini mis tangalar hisobiga o'tkazib, o'z kreditorlarim o'rtasida teng bo'lib berdim. Ahmarni ko'rganim yo'q, shu bois pullarni uning xotiniga tashlab ketdim. Berejik shunchalik xursand bo'lib ketdiki, qo'llarimni o'pishga tayyor edi. Birgina Alkaxat to'ng'illab, pullarni ertaroq qaytarishim lozimligini ta'kidladi. Men unga agarda ko'proq ishlab topishning ilojini topib, boshqa hech qanday g'am-tashvishim bo'lmaganida, qarzlarimni ertaroq uzishim mumkinligini aytdim. Boshqa hammalari menga tashakkur bildirdilar va boshlagan harakatlarim uchun maqtadilar. Shu tariqa birinchi oyning oxiriga borib, qarzlarim deyarli 4 kumush tangaga kamaydi. Shu bilan birga hech kim da'vo qila olmaydigan yana 2 kumush tanga ishlab topdim. Ancha yengil tortdim. Anchadan beri bunday holatga tushmagan edim. Va yana oy to'ldi. Butun oy davomida katta ishtijoat bilan mehnat qildim, lekin katta muvaffaqiyatga erisha olmadim. Faqat bir nechta tuya sotib oldim va atigi 11 kumush tanga ishlab topdim. Shunga qaramay, men va mehribon xotinim o'zimizga yangi kiyim-kechak ola olmaganimizga, asosan ko'katlardan iborat ovqat yeyishimizga qaramay, rejamizga qat'iylik bilan rioya qilardik. Ana shu 11 kumush tanganing 10dan birini men yana o'zim uchun olib qo'ydim. 10dan 7 qismini kun ko'rish uchun qoldirdik. Ahmarga ulushni olib borganimda u meni rosa maqtab hayron qoldirdi. Berejik ham xuddi shunday yo'l tutdi. Alkaxatning yana jahli chiqdi. Lekin men agar u o'z qismini olishni xohlamasa, qaytarib olib ketishi mumkinligini aytganimda tinchlanib qoldi va pullarni oldi. Qolganlar avvalgidek mamnun bo'lib qoldilar va yana oy to'lgan kun keldi. Men juda katta xursandchilikni his qilardim. Kuchli va sog'lom tuyalari ko'p bo'lgan podani sotib olishga muvaffaq bo'ldim. Shuning uchun daromadim 42 kumush tangani tashkil qildi. Bu oy xotinim ikkimiz shippaklar va yangi ustbosh sotib oldik. Shuningdek, tovuq va boshqa go'shtlarni yeyishimizga imkoniyat tug'ildi. 8 kumush tangadan ko'prog'ini kreditorlarimga to'ladim. Hatto Alkaxat ham bunga qarshi bo'lmadi. Bizni qarzlardan xalos etadigan va bizga boylik beradigan rejalar ulug'dir. Boyliklarimizni saqlab qolish esa faqatgina o'zimizga bog'liq. Ana shu taxtachaga oxirgi yozuvlarni bitganimdan beri 3 marotaba oy to'ldi. Har safar daromadimning 10dan birini olib qo'yardim. Har safar men va mehribon xotinim daromadimning 10dan 7 qismiga hayot kechirdik. Hattoki vaqtida juda qiyin bo'lsa ham, har safar daromadimning 10dan 2 qismini kreditorlarimga to'lar edim. Endi mening hamyonimda shaxsan o'zimniki hisoblangan 21 kumush tanga bor. Bu menga boshimni adil tutishga va do'stlarim orasida bo'lganimda faxrlanishimga turtki beradi. Xotinim uyimizni orasida tutadi va did bilan kiyinadi. Biz birga yashayotganimizdan baxtiyormiz. Bu reja cheksiz ahamiyatga ega. Axir u avval qul bo'lgan odamni hurmatga sazovor va obro'li insonga aylantirmadimi? 5-chi pergament. Va yana oy to'lgan kun keldi. Men taxtachamga oxirgi yozuvimni bitganimdan buyon ancha vaqt o'tganini bilaman. Aslini olganda to'lin oy 12 marta kelib ketdi. Lekin endi men taxtachamga hech qanday yozuvlar bita olmayman. Chunki bu kun men qarzlarimning oxirgisini to'ladim.
Bu kun men va mehribon xotinim o'zimizga katta bayram uyushtirdik, chunki biz maqsadimizga erishgan edik. Men yana uzoq vaqt davomida eslab yuradigan o'z kreditorlarim huzuriga oxirgi marotaba borganimdan beri ancha voqealar bo'lib o'tdi. Ahmar o'zining achchiq so'zlari uchun kechirim so'radi va do'sti deb hisoblamoqchi bo'lganlardan biri men ekanligimni aytdi. Keksa alkaxat nihoyat menga nisbatan uncha yomon kayfiyatda emas edi va menga bir vaqtlar sen yumshoqqina bir parcha loy eding. Senga tekkan har bir kishi ezishi va xohlaganini yasashi mumkin edi. Endi esa sen hattoki pichoq zarbasiga ham chidam beradigan metin bronza parchasisan. Agar senga kumush yoki oltin tangalar kerak bo'lib qolsa, xohlagan vaqtingda yonimga kelaver. Men haqimda bunday fikrga ega inson faqat alkaxat emas edi. Boshqalar ham kaminaga nisbatan hurmat e'zozda. Masalan, mehribon xotinim menga nur to'la ko'zlar bilan boqadi. Bu esa o'zimga ishonch tug'diradi. Nima bo'lganda ham muvaffaqiyatga aynan rejalarim orqali erishdim. U menga barcha qarzlarimdan qutulishimga imkon berdi. Shuningdek, hamyonimda kumush va oltin tangalarning jiringlashiga sabab bo'ldi. Kimki muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsa, unga xuddi shu amaliyotni tavsiya qilaman. Mazkur reja bir paytlar qul bo'lgan insonga qarzlardan qutulishga va hamyonida oltin tangalarning jiringlashiga imkon bergan ekan, boshqa har qanday insonga ham moliyaviy mustaqillikka erishish imkoniyatini taqdim etmaydimi? Men hozirgacha ushbu rejaga rioya qilishni to'xtatganim yo'q. Aminmanki, agar undan kelajakda ham foydalanilsa, meni boy insonga aylantiradi. Ikromjon Aslbek aytgan so'zlarning ma'nosini endi tushundi. Sen o'z orzuingga erishding, dedi Aslbek. Endi esa ona yurtimiz boyliklardan foydalana olishlari uchun har bir munosib kishiga ana shu haqiqatlarni o'rgat. Otam ana shularni nazarda tutgan ekanda, deb fikrladi Ikromjon. Men ustoz aytganlarning barini bajaraman. Ushbu sir-sinoat mamlakatimizning har bir munosib kishisiga yetib borish uchun qo'limdan kelgan ishni qilaman. Maktab ochib o'qituvchilarni taklif qilaman va ular boshqa odamlarga o'rgatadilar. Bu tinglovchilar esa o'z navbatida puxta tayyorlanib, shahrimizning har bir munosib kishisiga ana shu bilimlarni berishga tayyor bo'lishlari kerak. Men qanday bilimlarga ega bo'lmayin, o'z davlatim shuhratini oshirish yo'lida ularni shogirdlarimga jonim bilan beraman. Bizdan keyin yashaydiganlarning barchasi pullarini yig'ishi va boy badavlat bo'lishlari uchun. Davlatimiz badavlat odamlari eng ko'p bo'lgan dunyodagi eng boy davlatga aylanish uchun. Bobil tarixi haqida. Tarix sarvaraqlarida Bobildek o'ziga chorlaydigan shahar yo'q. Bu nomning o'zigina ko'z oldingizda boylik va go'zallik manzaralarini namoyon qiladi. Undagi mavjud boylik, oltin va qimmatbaho narsalarning zaxiralari ertakdagidek. Bunday boylikni o'rmon va foydali qazilmalardan iborat tabiiy boyliklar, tropik o'simliklarning ezishligi bilan bog'lash mumkin. Vaholanki Bobil suvsiz, tekis vodiy o'rtasida Yevrat daryosi bo'yida joylashgandi. Shahar atrofida na o'rmon, na qazilmalar bor edi. Hatto qurilish inshooti uchun ishlatiladigan tosh ham bo'lmagan. Shahar hattoki tabiiy savdo yo'li bo'yida joylashmagandi. Bug'doy o'stirish uchun esa yog'ingarchiliklar kam edi. Bobil bu insonning faqatgina o'ziga bo'lgan narsalardan foydalanib, ulug' cho'qqilarga chiqa olishining namunasi edi. Bu katta shahar hayotini ta'minlaydigan barcha resurslari inson qo'li bilan yaratilgandi. Bobilda faqat ikkitagina tabiiy boylik: daryo suvi va unumdor yerlar bor edi. Qadimiy Bobil muhandislari to'g'on va ko'p sonli sug'orish kanallari tizimini tatbiq etib, Yevrat daryosi suvlarini burishga muvaffaq bo'ldilar. Bu katta maydonlar bo'ylab o'tkazilgan kanallar unumdor yerlarni hayot baxsh etuvchi namlik bilan to'ydirardi. Mazkur kanallar tizimi tarixda ma'lum bo'lgan muhandislik qurilmalarining ilk namunasi bo'lib qoldi.
Ushbu sug'orish tizimi tufayli olingan hosillarni keksa tarix shu choqqacha eslay olmasdi. Bobil mavjud bo'lgan uzoq vaqt davomida uni bir-birini almashtirgan shohlar avlodlari boshqargan, ular uchun esa boshqa hududlarni bosib olish va qaroqchiliklar qilish vaqtinchalik bo'lib, asosiy faoliyat emas edi. Ular urushlarda qatnashgan bo'lsalar-da, bu qirg'inbarotlar asosan boshqa davlatlardan bostirib kelgan, Bobilning ertak monand boyliklarga ega bo'lishni istagan, hukmronlikni xush ko'radigan bosqinchilarga qarshi mudofaa janglari edi. Bobilning dong'i ketgan hukmronlari tadbirkorligi va adolatparvarligi tufayli tarixda qolgan. Bobil o'ziga soliq to'lishlari uchun qo'shni davlatlar xalqlarini bosib oladigan shoxlarni yetishtirmadi. Bugungi kunda Bobil shahar sifatida mavjud emas. Bu shaharning ming yillar davomida qurib, uni saqlab turgan insonlarning kuch-quvvatlari tugagandan so'ng qisqa vaqt ichida bo'shab, nuragan devorlar uyumiga aylanib qoldi. Bu shahar Osiyoda, Suets kanalidan sharqqa, taxminan 60 km uzoqlikda, Fors ko'rfazining shimolida joylashgan. Shahar joylashgan kenglik ekvatordan taxminan shimolga 30 gradus tashkil etib, aslida bu Arizona shtatidagi Juma shahri joylashgan kenglikdir. Bobil iqlimi ana shu shaharga mos, ya'ni issiq va quruq edi. Qachonlardir aholi zich bo'lgan unumli yerlar joylashgan Yevrat daryosining ana shu vodiysi yana quruq va jonsiz yerlarga aylanib qolgan. Kam uchraydigan o'tlar va yalang'och yantoqlar qum boronlarga qarshi kurash olib bormoqda. Unumli yerlar, ulkan shaharlar va xilma-xil mollar ortilgan uzundan-uzun karvonlar yo'q bo'lib ketdi. O'zlarining ayanchli hayotini ko'rish uchun kichik-kichik podalarni boqib, kun ko'rib yurgan ko'chmanchi arablar bu yerlarning yagona egalaridir. Taxminan nasroniylik erasidan boshlab shu ahvol hukmron. Asrlar davomida sayyohlar adirlarga to'la bu vodiy hech narsani anglatmaydi deb o'ylashardi. Vaqti-vaqti bilan bo'lib turadigan kuchli yomg'ir yer qaridan yub chiqargan sopol parchalari va g'isht bo'laklari nihoyat arxeologlarning diqqatini o'ziga tortdi. Yevropa va Amerika muzeylari tomonidan ajratilgan mablag'larga yollangan arxeologik ekspeditsiyalar jo'natildi. Ko'p o'tmay belkuraklar bu adirlar qadimiy shaharlar bo'lganligini tasdiqladi. Shaharlar uchun mozorga aylangan adirlar. Bobil ulardan biri edi. Deyarli 20 asr ichida shamollar ularni qumga to'ldirdi. Birinchi bo'lib uning g'ishtdan qurilgan devorlari to'kilib tushdi va tuproqqa aylandi. Boylik shahri Bobil bugun ana shunday ahvolda. Uzoq vaqt davomida tashlab qo'yilgan, tuproqdan hosil bo'lgan ushbu ulkan tog', uning qaridagi ko'chalar, ajoyib ibodatxona va saroylar qumchang va to'zondan ehtiyotkorlik bilan tozalanmaguniga qadar bu shahar nomini hech bir tirik zot bilmagan edi. Qator allomalar Bobil va bu vodiyda joylashgan boshqa shaharlar tamaddunini yozma ravishda tasdiqlangan barcha sivilizatsiyalardan eng qadimiysi deb hisoblaydilar. Yuz bergan ba'zi hodisalar 8000 yillik tarixga egaligi tasdiqlangan. Ushbu sanalarni aniqlash usulining o'zi g'aroyib. Bobil xarobalari orasida quyosh tutilishi haqida yozilgan sopol taxtachalar topilgan edi. Zamonaviy astronomlar mana shu kun Bobilda qachon bo'lib o'tganini kompyuterda hisoblab chiqdilar. Bu qadim bobilliklar va bizning taqvimlarimiz orasidagi ma'lum nisbatlarni aniqladilar. Shunday qilib 8000 yil muqaddam Bobilda yashagan shumerlar atrofi devorlar bilan himoyalangan shaharlarda yashaganlar. Bunday shaharlar necha yuz yilliklar avval mavjud bo'lgani haqida faqat taxmin qilish mumkin. Ularning aholisi mudofaa devorlar orasida yashagan bosqinchi bo'lmaganliklari aniq. Ular o'qimishli va ma'rifatli insonlar bo'lganlar. Yozuv tarixiga kelganimizda esa birinchi muhandis, birinchi astronom, birinchi matematik, birinchi moliyachi va eng birinchi yozuv tiliga ega bo'lgan insonlar edilar. Yuqorida sug'orish tizimi haqida aytib o'tgan edik. Mazkur kanallarning qoldiqlarini ularning ko'p qismi tuproq uyumlar ostida qolib ketgan bo'lsa-da, hozir ham ko'rsa bo'ladi. Ba'zilari shunday o'lchamga ega ediki, ular tubidan bir qatorda 12 ot o'tsa bo'lardi. O'lchamlari bo'yicha ularni Kolorado va Yuta shtatlaridagi eng yirik kanallarga tenglashtirish mumkin. Vodiy yerlarini sug'orish tizimidan tashqari Bobil muhandislari ana shu darajada muhim ahamiyatga ega yana bir loyihani amalga oshirdilar. Ular tomonidan ishlab chiqilgan drenaj tizimi yordamida Yevrat va
Tigr daryolari etaklaridagi katta yer maydonini quritdilar va shu yerlarda dehqonchilikni yo'lga qo'ydilar. Grek tarixchisi va sayyohi Herodot Bobilga u eng gullab yashnagan vaqtda safar qilgan va chetdan kelgan odam tomonidan qoldirilgan yagona yozuvni qoldirgan. Uning bitkilarida shaharning grafik chizmasi, shuningdek mahalliy aholining ba'zi ajoyib urf-odatlari keltirilgan. U yerlarning yuqori hosildorligi va yetishtirilgan bug'doy va arpalar hosilining unumdorligi haqida yozgan. Bobilning shuhrati so'ngan bo'lsa-da, hikmatlari saqlanib qolgan. Bu o'sha paytdagi yozuv shakli tufaylidir. O'shanda qog'oz hali o'ylab topilmagan edi. Odamlar o'z yozuvlarini sopol taxtachalarga bitar edilar. Ular orqali sayohatlari vaqtida katta-katta askarlardan iborat armiyalarni yiqqan Bobilning mashhur hukmdorlar haqida bilsak bo'ladi. Tarixchilarning fikricha ular 10 mingtagacha askar, 25 mingta arava, har birida mingtadan askar bo'lgan 1200 piyoda askarlar polklarini o'z ichiga olgan. Ko'pincha bunday yurish zarur harbiy ta'minot va oziq-ovqatlarni tayyorlash uchun 2 yoki 3 yil vaqt ketardi. Bobil shahri ko'p jihatdan hozirgi zamonaviy shaharlar tipida qurilgan edi. Ko'chalar va savdo rastalari bisyor bo'lgan. Molini tashib sotadiganlar o'z mollarini shahar ko'chalarida yurib taklif qilardilar. Ulamolar ibodatlarini ulkan ibodatxonalarda ado etardilar. Shahar ichida shoh saroylari uchun maxsus joylar ajratilgan bo'lib, atrofi o'rab qo'yilgan. Ma'lum bo'lishicha ushbu hudud devorlari shahar devorlaridan ham baland ekan. Bobilliklar talay hunarlarda usta edilar. Ular haykaltaroshlik, rassomchilik, to'qimachilik, zargarlik, metal qurollar va qishloq xo'jalik qurollari yasash kabi mutaxassisliklarni o'z ichiga olgan san'at namunalarini qoldirishgan. Ularning zargarlari yuqori darajali taqinchoqlar yasardilar. Bu san'atning ko'p namunalari boy odamlar ko'mgan qazilmalar tufayli topilgan bo'lib, bugun dunyoning eng peshqadam muzeylariga qo'yilgan. Tarixning ilk bosqichlarida butun qolgan dunyoda daraxtlarni toshdan yasalgan teshlar bilan arraganlarida yoki kremendan yasalgan o'q va nayzalar yordamida ov qilingan, jang qilingan paytda bobilliklar metaldan yasalgan boltalar, temir uchli o'q va nayzalardan foydalanganlar. Ular mohir moliyachi va savdogar edilar. Bilishimizcha, bobilliklar birinchi bo'lib pullarni almashtirish vositasi sifatida o'ylab topgan va ilk bor qarz xatlari va turli xususiy mulkchilik ko'rinishidagi yozma guvohnomalardan foydalanganlar. Eramizning 540-yiliga qadar Bobil biror marta ham dushman tomonidan bosib olinmagan. Uning qulashi tarix haqiqatdan ham g'ayrioddiydir. O'sha davr bosqinchilardan biri bo'lgan Kir shaharga hujum qilish va uning devorlarini bosib olish niyatida edi. Bobil shohi Nabonid maslahatchilari uni Kir hali shaharga hujum qilmasdan turib, uning armiyasiga yuzma-yuz chiqishga va u bilan jang qilishga undadilar. Keyinchalik mazkur jangda Bobil armiyasi tor-mor qilinib, shoh shaharni tark etadi. Shundan so'ng Kir ochiq darvozalar orqali shaharga kiradi va hech qanday qarshiliksiz uni bosib oladi. Shaharning kuchi va dong'i asta-sekin pasaya boshladi va bir necha yuz yillar o'tib, u batamom bo'shab qoldi. Bir vaqtlar Bobilning ulug'vorligidan avvalgi shamol va bo'ronlar yordamida cho'l bo'lib yotgan yerlarga aylandi. Bobil quladi va hech qachon qaytadan qad rostlamadi. Lekin tamaddun unga ko'p tomondan qarzdordir. Mangulik devor va ibodatxonalarini kulga aylantirdi. Ammo Bobil hikmatlari yashashda davom etmoqda.